Endichi. Xo'p. Menimcha menda hammasi yaxshi. Vроде eshitilyapti. Today is rainy day, yes. Bugun yomg'ir yog'adi ko'chada mazza. Okay. Xo'p, hammasi yaxshi bo'lsa, zo'r deb yozib yuboringlar. Hammasi yaxshi bo'lsa, zo'r deb yozib yuboringlar. Yaxshi eshitilayotgan bo'lsa. Okay, then we'll start. Keyin boshlaymiz ekan, xo'p? Okay, cool. Yeah. Then we'll start. So, bugun darsimizni birinchi kuni bo'ladi. Hozir men YouTube'da shunda ochib olay. Then keyin boshlaymiz. Daftar ruchkalarni tayyorlab tursanglar bo'ladi. Xo'p, menimcha men YouTube'da ochishni bilmayman. Live. Yeah, we have. Okay. Xo'p. Qolganlarni ozgina kutaylik-da. Xo'p, ungacha men hammanglarning darajalarini bilib olay. Ingliz tilida kim darajasi qanaqa? Ingliz tilidagi darajasi qanaqa? Ketdik, yozamiz. Hamma ingliz tilidagi darajasini yozsa menga. Bitta bilib olay, kim darajasi qanaqa levelinglarni. Then we'll start. Xo'p. Xo'p, o'rtoqlar, speaking darajalarini yozinglar. Umuman general menga kerak emas. Faqat speaking darajalarini yozinglar. I need only speaking. I need only your speaking skills. Zo'r, intensive. B1, B2 o'rtasi. Zo'r, B1. Okay. You need to talk about only your speaking skills, okay? Not other things. And umuman general etmanglar-da, chunki mana bunaqa narsa, sizlar general deb o'ylagan narsa aslida ham general bo'lmaydi-da. Agar B1, B2 darajada bo'lasa, misol uchun bir xil aytadi, men deydi B2 darajadaman deydi, lekin umumiy olib qaraganda speaking, reading, listening, writing hamma narsasini jamlagan unaqa chiqmaydi. Grammatikangizda, test ishlaganingizda zo'r chiqqani bu shunaqa leveldagi odamsiz degan emas-da. O'shaning uchun gapira olmasangiz, misol uchun grammatikangiz yaxshi, so'z boyligingiz yetarli, hamma narsani bilasiz, lekin gapira olmayotgan bo'lsangiz, o'sha gapira oladigan levelingiz ayting. Misol uchun grammatikangiz B2 bo'lib turib, o'zi speaking levelingiz B1 bo'lishi mumkin. It's absolutely normal. That's why. Xo'p. Yo'q, IELTS emas, bu yerda IELTS emas, bilasizlar, biz general English, general speaking o'rganamiz. That's right. Xo'p, ama general English yaxshi. Xo'p, zo'r. But I need speaking course. Yes, cool. Xo'p, yaxshi. Demak, oh my gosh, our Mr. is also here. Sivander is also here. Hi, Mr. How are you? Okay, then we'll start, guys. Today's topic is about introduction part. Hop, tepada tashalgan qani ko'rdinglar. 7 kunlik speaking haftaligi rejasini, planni tashladim. Menimcha hamma ko'rdi, xabari bor. Okay, hop. Ingliz tilida eng qiynaydigan muammolar nima? Ya'ni nima uchun gapira olmayman deb o'ylaysiz? Nimaga? Ingliz tilida gapira tilida. Nimaga ingliz tilida gapira olmayman deb o'ylaysiz? Bitta shuni aytib oling menga. What's your problem? Ketdik. Nimaga ingliz tilida gapira olmaysiz? Nima yetishmaydi sizga ingliz tilida gapirishingizga? Grammatikangiz yomonmi? So'z boyligingiz yomonmi? So'zlarni bir-biriga qo'shib ayta olmaysizmi? Qanaqa praktis qilishni bilmaysizmi? Yoki ko'nglingiz xohlagandek emasmi? What else? Umuman shunaqa muammolar yoki aksentingizdan ko'nglingiz to'lmaydimi? Hamma muammosini yozsin.
Nimaga aynan ingliz tilida gapira olmaysiz? Okay, hayajon. Okay, bir-biriga ulab qiyinroq bo'ladi. Zo'r vocabulary va aytgan yes. So'zlash, ovoz eshitilmayapti-ku. Ovoz hech kimga eshitilmayaptimi? Ovoz eshitilayotgan bo'lsa, eshitilyapti deb shuni yozib yuboringlar. Agarda hech kimga eshitilmayotgan bo'lsa, it means I have a problem. Agar bitta ikkita odamga eshitilmayotgan bo'lsa, demak ularning internetida nimadir muammo bor. Xo'p, ulab ketolmayman, eshitilyapti degan. Eshitilyapti. Grammar noto'g'ri, o'zbekcha fikrlash, uyalish. Aha. Zo'r. Ham gap zo'r bo'pti, menimcha. Yo'q, grammar yaxshi emas. Rivojlanmagan-da, g'oya kelmaydi. Men yaxshi o'rganmaganman grammar. Okay. Xo'p, ingliz tilida gapirish uchun zo'r grammatika kerak emas o'rtoqlar. Lots of time and practice is my problem. Okay. Eshitilyapti. Demak, eshitilmayotganlar bitta kirib chiqib olsanglar bo'ladi. Yokida internetingizda qanaqadir muammo bor. Hope guys, good, cool. And then today we'll learn that today's first lesson is about introduction part. Yes, when you just start to learn English, you must know you need to talk about yourself. Doesn't mean that how you can speak about yourself. When we meet with new people, you need to introduce yourself. Yes, you need to talk about your name, your age, your interest, your study, and blah blah. Ingliz tilini o'rganayotganingizda birinchi o'rganishingiz speaking, aynan birinchi o'rganishingiz kerak bo'lgan narsa bu introduction part, ya'ni o'zingizni tanishtirish bo'ladi. Chunki qayerga bormang, kim bilandir tanishmang, hamma joyda o'zingizni tanishtirasiz. Birinchi kimligingizni aytasiz, ismingizni, o'qishingizni, misol yoshingizni, qiziqishlaringizni, mana shular haqida gaplashamizda. Bu juda it looks like very easy one, yeah? Ba'zi birovlarga juda ham oddiy, juda ham sodda tuyulishi mumkin. Qila olaman, gapirib keta olaman deb turib. Lekin hamma uchun ham unaqa emas. And that's why today we'll learn about introduction part. Okay. Xo'p. Kelinglar, men hozir bu ikkita odamni tanlab olamanda introduction qildirib ko'raman. Qani qanaqa gapirasiz? Jilayishinglar bo'lsa, men mikrofonni yoqsanglar, menga qizil yonadi, lekin so'ray olaman sizlardan. The voice, there is voice speaking yodlab olmayapman. Speaking yodlay olmayapman. Okay, yodlashga qiynalmayapman, so'zlaringizdan chiqyapti. Xo'p, ovoz yo'qmi? Qaranglar, lekin menda normal hammasi joyida. Hammasi ovoz bor. Ovoz bor, yes. That's why it's not a problem. Okay, xo'p. Ikkita odamni tanlab olaman. Davayt menga mikrofoninglarni shu yoqqa qo'yinglar. Ikkita odam menga introduction qilib beradi. Qolganlar bu yerda yozaverasizlar. Okay? Xo'p, lekin konkretni gapiradigan ikkita odam, iltimos, keyin yoqib qo'yib, men yoqib bo'lganimdan keyin o'qib qolmanglar. Negativchilar. I don't know who are they. Okay. Xo'p. Men ko'rmay qoldim. Bitta boshqa odam qo'yinglar, please. Xo'p. Who we have? Okay. Давайте Розмурод. Yes, mister. You are audible now. Rozmurod. Yeah, you are audible. Hi, mister. Hello. Yes. Now, javob bermangiz. Okay. So, who we have? Okay. Lady Nilufar. Yes, you are audible. Okay. Hi, hello. Good evening. Let me introduce myself. Okay, let's start. My name is Nilufar and my surname is Samijonovna. I have been learning English so many years, but I have some kind of problems with my speaking. And I have two sons, and I work as a guide, Italian guide. And what I
I live in a village and I live in Samarkand. What else? If you give me some questions, I can answer again. Okay, your speech is really cool, Miss. And I'm also from Samarkand. We are the same country. We are the same countryside and village. So no, everything is cool, Nilfar. Your speech, your voice, everything is clear. There is no any kind of problem, which I say. Ma unaqa katta problem ko'rmadi, hammasi joyida zo'r. Thank you. But I I need don't. so much practice because I wrote a list of and Yeah, I should practice. always practice. Thank you Yes, so and much. We will I delete. need the excellent teacher too. Really cool. Thank you so much. So, next one. Yana bitta odam. Nilufar speechlar juda ham yaxshi ekan. Misol uchun gapirayotganda, naqayotganda yaxshi, zo'r. Okay. So, yana bitta odam. Bitta mikrofonlarni yoqib yuboraylik. Bitta yangilansin. Ko'rmay qoldim. O'g'il bolalardan bitta so'raylik. Xo'p, давайте kim bor? Aha. Doc. How to speak again? Yes. Bitta odamga yoqdim. Anaqa ko'k mashinani rasm turibdi avarizda. Let's start. Hi, mister. How are you? Dostonbek ekan, sorry. Chiqib ketib qoldilar. Okay, Shahriyor. Are you ready? Boshladik. Shahriyor, now it's your turn. You're audible. Get voice. Please be active. Aktivroq. Qanisi? Men bitta qiziqda boladan so'ramoqchi edim-da. Hi. Hi, hello. How are you? Okay, can you talk about yourself, mister? Can you introduce yourself? Introduce yourself. Yeah. Who are you? What's your name? How old are you? What do you do? Okay. My name is Doston and I'm 18 years old. I live in Kashkadarya and I'm from Uzbekistan. My hobby is playing football because it's very interesting and enjoyable for me. Furthermore, when I doing this activity, I just go into my own little world and I feel extremely happy. So I like to do it and so on. Yes, Doston, your speech is really cool. It's really excellent. Thanks. Okay, why are you learning English? Because IELTS olishim kerak-da, shunga hali asta-asta harakat In boshlamoqchiman. English. In English. Because I have to got IELTS Okay. in the future. So, thank you so much. That's all. Thank you. Hope, guys, yaxshi qaranglar. Nimada muammo? Okay, sekin boshlaylik, tushunib olasizlar o'zinglar. Xo'p, demak ketdik. When we talk about yourself, you need to talk about and when you have to talk about yourself, you need to know how to speak, yes? Xo'p, qarang. Birinchi o'zimizdan tanishtirayotganimiz nima bo'ladi? Hamma mana hozir bulardan bitta qiz boladan, bitta o'g'il boladan so'radimda, hamma har xil gapiradi. Misol uchun introduction part hammada har xil bo'ladi, lekin bizga bitta определённый shablon kerak. Nimaga? Chunki o'zingizni tanishtirayotganingizda kimligingiz, как положено, hamma narsangizni aytishingiz kerak, misol uchun. Давайте ketdik. Men bu bo'yicha hozir bitta qilib chiqamiz, men sizga ko'rsataman. Well, then we will start. Xo'p, nimadan boshlaymiz? Speakingda birinchi ismingizni aytamiz, xo'p? Misol uchun, undan keyin aytishimiz mumkin, my last name, familiyamiz. My last name yokida surname, yes, ikkinchi anaqasi surname is nimadir.
familiyangizni aytasiz. Keyin mana bitta yoshingizni aytib ketiladi. Misol uchun I can say that I'm 28 years old. I'm from country. You need to talk about which country you're from. Qaysi davlatdanligingiz. Misol uchun I'm from Uzbekistan deyishim mumkin. Yoki I'm from Samarkand region deyishim mumkin. Yes, misol uchun men Samarqandliman. Qayerdaligimni aytmoqchi bo'lsam, aytib turib, lekin but I live deb aytsam bo'ladi. But I live in qayerda yashayotganimni aytsam bo'ladi. Misol uchun but I live in Tashkent desam bo'ladi. Yes? Keyin kasbingiz kimsiz o'zi? O'sha savolga javob bering. Studentmisiz, o'qituvchimisiz, ishchimisiz? Mana maktabda ishlaysizmi, o'qiysizmi, nima qilasiz? Misol uchun I'm a teacher at university. Yeah, like this. At school, at university, and if you have any company, you just say that the name of the company. Agarda qanaqadir firma yoki kompaniyada ishlasangiz, uni nomini aytib qo'ysangiz ham bo'ladi. So, work for mana bitta qarang. Bundan keyin bu qaysi paytgacha ishlashingiz. Misol uchun ertalab 8 dan kechki payt 6 gacha ishlayman siz. I usually study yoki I usually work from 8 to 9 for example. Yoki from 8 to 6 o'clock. Soat 6 dan 8 gacha, mana 8 dan 6 gacha mana shunaqa. Undan keyin nima qilishni yoqtirasiz bo'sh vaqtingizda? Chunki bu general o'zimizni tanishtirish hisoblanadi. O'shaning uchun bilishingiz kerak bo'lgan narsa. Oyog'ini osmondan qilmaylikda, hamma har xil gapirmasin, hamma davayda bir xil gapirsin. O'shanda chiroyliroq, yaxshiroq chiqadi. So, in my free time, I like your hobbies. You need to talk about what kind of hobbies do you have, what you like to do. Nima qilishni yoqtirasiz? O'sha bo'yicha gapirishimiz kerak. Bu yerda men sizga shablon berganman. Xohlaysiz buni oling, agar xohlaysiz boshqacha interestlaringiz bo'ladigan bo'lsa, ularni gapiramiz, okay? Misol uchun, in my free time I like reading books bo'lishi mumkin, playing football bo'lishi mumkin, listening to music, traveling, cooking, and etc. There are a lot of hobbies, yes? Hamma o'zi interestdan kelib chiqib, turli xil narsalarni gapirsa bo'ladi. And with my misol uchun ham deyishingiz mumkin, kim bilan vaqt o'tkazishni yoqtirasiz degan savolga aytsangiz bo'ladi mana bu yerda. Nimalar qilishingizni I also enjoy spending time with my. Qarang, buni eng birinchi o'rganayotgan odamim bilish kerak yokida qanchadir paytdan beri inglizni o'rganayotgan odamim. Va birinchi darsda mana bunaqa narsa bo'ladi, ko'pchilikda bu narsani men bilaman degan narsada o'tib ketadi. Yo'q. Til o'rganyapsizmi? Ya'ni ozgina period bo'ldi sizda yokida o'rganmasdan tashlab qo'ydingiz, you have some kind of problems or yokida hamma tomoni yaxshilab bitta speakingni rivojlantirmoqchimisiz? Mana shularni qilayotgan paytingizda bilishingiz kerak bo'lgan narsani, tipa hamma narsani unutib, yo'q, men hech narsa bilmayman deb o'rganish kerak. O'shanda yaxshiroq o'rgana olasiz, o'shanda sizga effekt bo'ladi. Yo'q, men bu mavzuni bilaman, bo'ldi, shu kerak emas. Yo'q, men buni ham bilaman deb o'tkazib yuborish kerak emas mavzularni. Because I'm seeing that there are that students they have different levels. Turli xil darajadagi o'quvchilar bor. Hozir oranglar misol uchun endi nollar ham bor, o'rtada yaxshiroq biladigan ham yokida high level darajadagi o'quvchilar ham bo'lishi mumkin. That's why o'shaning uchun hamma bir xilda просто, все bo'ldi, men birinchi marta o'rganyapman deb xuddi shunaqa qarasiz, mana shunaqa pozitsiyada qarasangiz, o'rganasiz. Ya'ni til o'rganishda davayt keling, birinchi nimani anaqa qilish kerak, prioritetga qo'yish kerak. Til o'rganmoqchisiz. Nima muhim siz uchun? Misol uchun ketdik. Nima misol uchun men til o'rganmoqchiman-da? Kelyapman, til o'rganmoqchiman. Nima qilishim kerak birinchi navbatda? Ketdik, yozamiz. Ketdik. Til o'rganmoqchisiz. Nima muhim? Nima qilish kerak birinchi navbatda? Yes, nima maqsadda o'rganayotganimiz, aytganini qilish kerak. Muhimmi? Natijaga erishish. Xo'p. Yana nima guys? Be active please. Hamma boshidagi miyasida borni aytsin, endi qanday boshlamoqchi? Misol uchun, faraz qiling, siz bugun yangi til o'rganayotgan odamsiz. Uni oldin bilmaysiz yoki qancha period bo'yi nimadir and you just start again. Hozir o'rganmoqchisiz, nima niyatda misol uchun kiryapsiz darsga? Nima uchun kirdingiz, maqsad nima bilan bo'ldi? O'sha narsani qilaylik. Avval o'ziga to'g'ri maqsad qo'yish kerak. Taslim bo'ling. Hammani gapi to'g'ri, mamtek. Hammani gapi to'g'ri. Yes.
Hop guys, everything is okay. Eshitolmaganlar uchun ham video dars qilib tashladi. Da video darsi yozilyapti, tashlab beraman oxirida, yana o'zinglar eshitib yana qaytadan ko'ra olishinglar uchun. Aha. Xo'p, qarang. Hamma aytganinglar to'g'ri-da, lekin bizda birinchi bo'lish kerak bo'lgan narsa bu to'g'ri niyat. Yes? The most important thing is that to'g'ri niyat qilish hammasidan muhim. Nimaga? Chunki men til o'rganyapsiz, niyatingiz buzut deylik, misol uchun qo'pol qilib aytganda. Yo bo'ldi, IELTS olsam bo'ldi. Yo'q, bu to'g'ri niyat emas. Yo bo'ldi, mashqgacha yetib olsam bo'ldi. Yo mayli, safar hatto B1 ga ilashib olsam bo'ldi. Hatto o'qishga kirib olsam bo'ldi. Qani mana shu ustozni o'qib ko'raychi, qanaqa ekan? O'rgata olarmikan, o'zi yo'qmi ekan? Agarda o'qituvchini tekshirgani darsiga kirgan bo'lsangiz, просто tekshirasiz bo'ldi, hech narsa o'rganmaysiz. Agarda B1 darajagacha niyat qilgan bo'lsangiz, bo'ldi, faqat B1 darajani olasiz. Qaysi maqsadda birinchi qadam qo'yyapsizmi? O'sha narsada erishasiz, bo'ldi. Boshqa narsa yo'q o'rtoqlar bu yoqda. Til o'rganayotgan hech qanaqa sekret mamnaq bir narsa yo'q. To'g'ri metodika kerak o'rganish uchun. Lekin undan oldin siz niyatingiz toza bo'lishi kerak. Nima niyat qildinglar hozir? Ayting. Mana men gapimdan keyin nima niyat qilyapsizlar? Men misol uchun nima niyat qilaman kirganimda? Alloh mana shu o'rganayotgan bilimlarim menga yuqumli qilgan. Men mana shu tilni yaxshi narsalarga foydalanishni o'rganyapman. Ilmimni oshirish uchun, bilimli bo'lishim uchun, ishimga, jamiyatga foydasi tegishi uchun, ko'chaga chiqqanimda, chet elga chiqqanimda bemalol gaplasha olishim uchun, krugozorimni kengaytirish uchun, hech kimni tekshirish maqsadida, nimadir kovlash, nimadir maqsadida emas, yo'q, o'zimni rivojlantirish uchun o'rganmoqchiman. Ya'ni hayotimni yana bitta pog'onaga, yana bitta darajaga, levelga ko'tarilmoqchiman. Mana shunaqa maqsad bilan, toza maqsad bilan boshlang til o'rganishni va keyin ustozga daveriya bilan keling. Men ustozimga ishonaman. Umuman men o'zimni nazarda tutmayman, har qanaqa ustoz. Chunki hamma ustozni bilimi bor-da. Hamma ustoz bilimli. Bo'lmasa siz ustozga bormaysiz va hammani o'zini darajasiga, holatiga qaragan, holatiga mos o'quvchi keladi. Qaysi bir o'qituvchida bordingiz, o'qidingiz, yo'q, menga o'rgata olmadi emas, yo'q. Sizni levelingiz, sizni holatingiz, sizni toqatingiz o'sha ustozga borishgacha yetgan xolos. That's why you were together with this teacher. O'shaning uchun ham o'sha teacherdasiz. Misol uchun men bitta o'tirgan odamlar xuddi shunaqasilar. Demak, menda bugun olinishi kerak bo'lgan narsalar bor-ku, o'shaning uchun shu o'rtasizlar. Bo'lmasa bu yerda bo'lmasdinglar. You know? Keling, niyatinglarni turib to'g'ri qo'yinglar. Hozir men bitta, keyin we'll continue. Qolganini davom ettiramiz. Chiroyli niyat qilib oling, ham o'ziga niyat qilsin. Nimaga o'rganmoqchisiz, nima qilmoqchisiz, bu uchun emas. Bugungi oladigan bilimingiz foydali bo'lsin, sizga yuqumli bo'lsin. Ya'ni yuqsin-da mendan mana shu narsa siz uchun. That's the most important thing, guys. Mana shu narsalar eng muhim narsalar hisoblanadi. Qancha o'qing, qancha nimadir qiling, agarda sizga bilim yuqumli bo'lmasa, hech qanaqasiga yuqmaydi. Okay? So, ketdik. Sizlar yozib turinglar and continue, davom ettiramiz. Xo'p. Yana nima qilamiz? I also enjoy spending time with. Kim bilandir vaqtni o'tkazishdan mazza qilaman-da. I will describe myself as kenmamda yana boshqacha struktura bilan. Qarang, Mamlakatgacha kelish, buni hozir ikki xil darajada bo'lib berishim mumkin. Misol uchun A1 daraja bor, A2 daraja bor-da. Keyin B1 daraja bor bizda. Mana bu yerda gapirishingiz, my name is, ismingiz aytishingiz, yoshingiz aytishingiz, ism familiyangiz, yoshingiz, kimligingiz, qayerdanligingiz aytishingiz, I'm a student yoki I'm a teacher deb qo'yishingiz, bu qaysi ma'noda A1 emas, A2 daraja deylik. A2 levelga to'g'ri keladi, A2 darajaga to'g'ri keladi. Endi qarang, mana shu aynan o'zingizni tanishtirish ham darajalari bor. A1 darajadagi o'zingizni tanish, A2, B1, B2, C1 darajadagi tanishtirishlar bor. Okay, ketdik. Mana bu aytayotganim, hello, my name is Shahlo. My last name is Shavkatova. I'm 28 years old. I'm from Samarkand, but I live in Tashkent. Yes? A2. Ko'rasizmi? A2 daraja bo'ldi. Siz mana shu bilan to'xtadingiz. Endi ozgina qo'shsak, misol uchun. I'm from Etik. I'm a teacher at university. I usually work from 8 to 4 p.m. From 8 a.m. to 4 p.m. My free time, I like reading books and listening to music, also traveling. I also enjoy spending time with my friends or with my family. Yes? Aytaylik, mashqgacha keldingiz, bo'ldi, A2 levelda qotdingiz.
hamgacha A1 bu A2 bo'ladigan bo'lsa, endi B1 qanaqa bo'ladi deydigan bo'lsangiz, qarang, B1 o'zi bu pre-intermediate levelda. Shuning uchun B1 edi mensimaganlikka qaramang. B1 bu pre-intermediate level. Mana shu gapirayotgan bo'lsangiz, demak siz B1 darajada gapirayotgan o'quvchi bo'lasiz. Okay, xo'p, qanaqa aytamiz? Men bunga hozir hamma o'zini qo'yadi, keyin bu yoqda yana boshqa narsalar bor, ularni sal keyinroq gapirishamiz. So, let's start. Xo'p, men xuddi mana shu bo'yicha hozir o'zingizkini qilib berasiz menga. Men hozir buni rasmini tashlab beraman sizga. And we will do practice with you. Ya'ni ikkita odamni tanlab olaman deb, mana shu bo'yicha ozgina practice qilamiz. Xo'p, bu yerda shablonda hamma narsa tushunarli-da. Agarda qo'shadigan, bunga qo'shimcha qiladigan nimadirlar esa o'shalarni qo'shib aytsangiz bo'ladi. I will describe myself as men o'zimni bunaqa ta'sirlab bera olmayman, misol uchun as friendly, hardworking, helpful, creative and etc. Ya'ni bu qanaqa o'zingizni qanaqa tanishtira olasiz ommaga. Chunki it's also important. Gapirayotganingizda, ingliz tilida gapirayotganingizda ham confidence qanchalik balandligini ham aniqlab beradigan narsa hisoblanadi. Bu narsa misol uchun men o'zimni anaqa friendly deb ayta olaman, hamma bilan chiqishib ketaman, hard working deb ayta olaman men o'zim. Chunki men rostdan zo'r, ko'p ishlayman deyishingiz mumkin. Helpful, boshqalarga yordam beradi. Men o'zim juda helpful, ya'ni boshqalarga yordam beradigan hisoblayman. Chunki men har doim boshqalarga yordam beraman, boshqalar nimadir qilsa, qanaqadir yordam so'raydigan bo'lsa aytaman. And my favorite food is, men bitta food desak bo'ladi. The color haqida gapirsak bo'ladi. Yes, food, color, country, everything. Bittasini olinglar. And in the future I want to, and last one is about your dream. O'zingizni dreamingiz haqida gapirib berasiz oxirida. Misol uchun, ya'ni qaysi professiyaga ketmoqchisiz, nima qilmoqchisiz kelajakda, mana shu haqida gapirishamiz. In the future I want to become a doctor. I want to travel the world. I want to improve my English skills. I want to improve my speaking skills, like this, okay? Xo'p, mana shuni bitta xoslashib beraman. Mana shu bo'yicha bitta 2 daqiqa beraman sizga. Tayyorlanasizda, keyin we'll just start to talk about it, okay? Mana shu bo'yicha bitta gapirib olamiz. Xo'p, buni bu yoqqa qo'yamiz. Shu bo'yicha okay, shu bo'yicha o'zingiz tanishtirasiz, ya'ni o'zingiz haqingizda gapirasiz. Ketdik. Xo'p, qolganini yozaversin-da, men bitta ikkita odamni tanlab olaylik. O'sha bo'yicha ikkita odamni mana shu bo'yicha practice qilamiz, okay? Sorry. Ketdik. Ikkita odam mikrofonni ko'tarsin, mana shu bo'yicha speaking qilamiz, qolganini yozib tursin o'zinikini. Yes. Qo'linglarni ko'taringlar, paytim ko'tarib foydalanib olinglar. Chunki har doim mukommal bo'lmaydi. Yana bitta qaytarib yuboringlar. So'ramagan odamlardan so'rayman. Yes. Okay, cool. Sheralieva. I'll give you microphone. Let's start. Hi, miss. Sheralieva. My name is Kamala. Hi, miss. Hi, Kamala. Okay, let's talk. Let's continue. My name is Kamala. I'm 16 years old. I'm from Uzbekistan. I am student. I am a student. Where do you study? I'm a student. Qayerda studentsiz? Maktabdami, universitetdami? Qayerda? At school. Yes, I'm a student at school. Okay, continue. I usually study degani? Mana shuni ham qo'shib keting. I usually study degani men odatda o'qiyman. Qanchadir muddat o'qishingiz, shu kuniga necha soat dars qilasiz? 1 soat, 2 soat. Mana shu narsalarni aytishingiz kerak bo'ladi. Shuni ham bitta aytib ketaylik. I usually study Soat vaqtini aytaylik. Misol uchun soat obed. I usually study 1 hour. Yeah, okay, good. Continue. In my free time, I like reading books or watching TV.
Qarang, bu yerda reading a books bo'lmaydi, reading books bo'ladi. Chunki biz ko'plikda gapiramiz. Books ko'plikda, kitoblar deganman. O'shaning uchun boricha ayting, qo'shmang. Xatoroq qiladigansiz, qo'shmaganingiz ma'qul. Agar biladigansiz, qo'shsiz bo'ladi. Okay, continue. I also enjoy spending time with my family. I would describe myself hardworking, creative. I would describe myself as qolib ketmadi. Xo'p, as degan xuddi mana shunaqa deb tasvirlay olaman degan. Creative. Qolganlar yozib turinglar deb mana shu. My favorite food is palo because it's very delicious. Yes. Continue. In the future, I want to dream. Dream demaysiz. I want to become this. I want to become a teacher. Yes. Of course. Okay. Xo'p. Endi mana shuni olib boshdan aytamiz, faqat tezroq formatda aytib berasiz menga. Ketdik. Okay. Hello everyone, my name is Kamale. I am 16 years old. I am from Uzbekistan. I am a student at school. I usually study 1 hour in my free time. I like reading books and watching TV. I also enjoy spending time with my family. I will describe hardworking, helpful, creative. My favorite food is palo because it's very delicious. In the future, I want to become a teacher. Yes, right. Yes, Kamala, молодец. Xo'p, azizgan joylarga qattiq I also bo'ladi, okay? Not also, also. I also. I would describe myself as, okay? Xo'p, qiyinmi ekan? Is it difficult? No, it's very easy. Yeah, it's a very easy one. Thank you so much, Miss. Sorry. Ovozini mikrofon o'chib qoldi. Xo'p, Abu Bakr, you are audible now. Let's start. Hi. Where are you, mister? Okay. So, okay, we have Abdurauf. Yes? Yes. Abdurauf, you are audible now. You can speak. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Okay, start boshlaveraymi yoki? Yes, let's start. Just start. Okay. Hello everyone, my name is Abdurauf. My last name is Abdulwasitov. I am 25 years old. I come from in Tashkent, but I live in Akurgan. I'm a student. I usually study from 3:30 to 5 o'clock. Then in my free time, I like play basketball and reading books. Then play football with my friends.
You sure? You don't any kind of another words, okay? O'zbekcha, ruscha so'z qo'shmang, ingliz tilida gapirayotganingizda. Ketdik. Continue. Okay. Mhm. I also spending my time with my friends and family. Yeah. I would describe myself as friendly. Mhm. So, that's all? Do'stona haqida do'stlik haqida gapirib berishim kerak bu yerda yoki просто Yo'q, bo'ldi. Yo'q, просто o'zingiz qanaqa berishingiz. Qolganiga okay. emas. Continue. My favorite food is pilaf because it's delicious and has a lot of rice. My favorite color is white and green and My favorite without colors color. are. Okay? You're just speaking at plural. Ko'plikda gapirsa, my favorite colors are. Colors are without color? No, are. My Yes, favorite color is deyapsizda, keyin ko'plik sanab ketyapsizda. Ko'plikda gapirasiz-ku, o'shaning uchun is emas are qo'yamiz to be-da. Aha. Okay. Понятно. Tushundingiz-a? Okay, tushundim. Okay, mana shu joydan qaytaylik. Бесцветной как будет? Without color, yes? My favorite colors are. Yeah, бесцветной. Бесцветной it's white. Бесцветной qanaqa rang bo'ladi? Прозрачный. Прозрачный, I don't know. Да. I guess it's white. Ну, rangi yo'qda lekin. Прозрачный degani o'zi rangsiz degani. Бесцветный degani rangsiz degani, yes? Shuning uchun просто without color deyapman-da. Okay. My favorite bu ketdi. In the future I want to become an entrepreneur. Cool. That's okay. That's it. That's all. Okay. Xo'p, play football playing. Xo'pmi? Chunki bizda I like dan keyin I like to bo'lish kerak, yoki ing kelish kerak, yoki gerund yoki infinitivda. O'shaning uchun bu yerda men anaqa gerundda gapirib qo'yganman. I like playing football, playing basketball, okay? Bitta mashta xato bo'ldi. Okay, sir? Your pronunciation is so cool. Thank you so much, mister. Okay. Thank you. Xo'p, yaxshi. Xo'p, men bitta anaqaga qarang yozganliglarga. Bitta ko'rib oling. Oh my gosh, there are a lot of people. I'm from Gulistan region, but I work in Tuma. I teach biology, physics and physics in my work. Okay, cool. I'm quite friendly in my free time. I usually enjoy walk. I enjoy walking bo'ladi, xo'p. Okay, so cool. Yes. Hi, my name is Alha. I'm 17 years old. I'm from Bergen. I usually in my friend I like reading books, volleyball, and learning to spending time with my friend. I will describe myself. Zo'r, guys, very cool. Hop, yana bitta odamdan so'raydi. Who went? Kim xohlaydi? Bitta odamdan og'zaki so'rayman, bo'ldi, keyin keyingisiga o'tamiz. So, okay, anaqani ko'rdim. Sherzod. You are audible now. Let's start. Yeah, mister. Just start. Bo'yli hozir boshqaga o'tib ketib qoldi. You're not here yet. That's why. Hop. And okay, qizildan bitta gapiraylik. Fatima. Let's start. Fatima Jamshidovna. Boshladik. Miss? Guys. Okay. Xo'p. Men bitta dotga yoqdim. Давайте ketdik. Nuqtali odam. Kimga yoqdim men? Yoqmoqchi ekanman. Okay, xo'p, nima deb yozgansiz? Hech narsa yozilmagan bitta odam bor ekan. Bu yo'llarga nima deb yozib qo'yganlar?
Hi, hello. Hello. How are you? Hello. Hi, hello. اشتغل. اشتغل. Okay. Okay. Sorry. Hello everyone. My name is Musharraf. My last name is Ismailova. I'm 30 years old. I'm from Samarkand and I'm a teacher. I usually work from 8 to 12. In my free time, I like reading books and I also enjoy spending time with my family. I would describe myself as friendly, hardworking. My favorite food is palav because it's Uzbek national meal, and my favorite color is red. In the future, I want to improve my speaking English. Okay, very cool, Miss. So nice. You're amazing. Thank you. Thank Zo'r, guys. Вообще четкий hammasi. Okay, I guess you understand, yeah, how to speak, how to introduce yourself. Bundan keyin menimcha o'zinglarni cho'tki tanishtirasiz. And we will move to next one. Xo'p, bundan keyin qiladigan ishimiz nima? Qarang, bu bilan o'zi bilan cheklanib qolmaymiz, and we will speak another thing also. Well, and right now we need to talk about what's your funny and surprising thing. Ya'ni o'zingizni qiziqarli tomoningizni ayting. What kind of things do you have? Misol uchun, how can I say that? Can't. Mana bunaqa misol uchun funny and surprising, kulgili, o'zingizni bitta special skillingiz bo'ladi, o'shani aytaylik. Hozir to'xtab turinglar, bir minut. Ketdik. Mana men tamom rasam. Nima qanaqa sizda special skill bor? Nimadan qo'rqasiz, nimadir qila olasizmi? Mana shu haqida ozgina aytaylik, ketdik. What's your special skills? Hamma o'zini bilgan aytsa, o'zbekcha farqi yozaveringlar. It shouldn't be in English. Misol uchun tez o'qiydigan odam bo'lishi mumkin, tez gapira oladigan odam bo'lishi mumkin. Yes? I'm afraid of dogs. I'm so butterfly. Yes, Nilfar. Very cool. Okay, what else? Qanaqa bor, qobiliyatinglar bor, special. Kim nima qila oladi? Ketdik. Yeah, I'm reading. O'qiyapman, ko'ryapman. With midnight oil. Yeah, I learned Turkish. Okay, what others? O'zbekcha bo'lsa ham zo'r farqi. Qanaqa special qobiliyatlar bor? I'm afraid of girls. Really? It's really interesting. Oh my gosh, how? Qizlarni yomon odat qo'rqish emas, qizlarni yaxshi ko'rish kerak. Okay. Falakatmi? Okay, what else? Xo'p, misol uchun, men ayta olaman, men tez gapiraman. Misol uchun, bu meni qobiliyatim. Yes. It's my special skill. And I'm so sociable. Sociableman, ya'ni odamlardan tez chiqishib ketaman deylik. Bu ham bitta skill. Ya'ni bu degani, qarang, ko'p miyangizni ishlatmang. Hech kim unaqa miyasini qattiq ishlatish shart emas. Просто mana xayolingizga birinchi kelgan narsa o'sha narsa bo'ladi o'zi aslida. Qilmoqchi bo'lgan narsangiz, o'rganmoqchi bo'lgan narsangiz, o'sha siz skillingiz bo'ladi. Nimadir kompleks, qiyin narsa bo'lishi shart emas, oddiy narsa. Просто вот ketdi. Men telefonda 24 ga 7 o'tira olaman. Bu ham qobiliyat. 24 soat uxlay olaman. Bu ham it's also special. Yes, yes, like this. Yes. Okay. Yes. Misol uchun lazy dangasa bo'lishi mumkin. Bu ham qobiliyat, hamma ham dangasa bo'la olmaydi, to'g'risi. No, hamma bo'ladi, lekin uni bo'lmaydi. Hamma ham hard working emas, ko'p ishlaydigan emas, u ham bitta skill. Bir xil misol uchun dedicate degan so'z bor, bizda hayotini bag'ishlash. Hamma ham hayotini o'qishga, ishga bag'ishlay olmaydi. Yes, bu ham bitta qobiliyat. Любой narsa qobiliyat bo'la oladi. It means it's unique for you. Sizdagi narsa bu unique bo'ladi. Ya'ni misol uchun siz lazy bo'lishingiz mumkin-da, lekin hech kim sizdagi lazy bo'lmaydi, ishoning. Hamma boshqacharoq lazy bo'ladi. Misol uchun siz uyquchi bo'ling, 24 ga 7 uxlang, hamma 24 ga 7 uxlay olmaydi. Bu ham bitta qobiliyat, ishonavering. Miya og'riydi qattiq ishlatsak. Yes. Okay. Yes, okay. So,
Tushundinglar, ya? And now, what we can eat. What we eat something. Okay. And now we need to talk about our special things. Nima qanaqa qobiliyatlaringiz borligini, misol uchun, I am bilan gapirib ketaverasiz. Misol uchun, I'm lazy girl. Yes, yoki I'm lazy boy. Hop. Yana nima? Misol uchun, men bitta berganman. Qila oladiganlarimni berganman. Aytib ko'ramiz. Qobiliyatlaringiz, misol uchun, can bilan olsangiz bo'ladi. Вот. Любой narsaga nisbatan, juda ham ko'p narsalarga nisbatan biz I can bilan olib ketaveramiz. Misol uchun, I can speak bo'lsin. Misol uchun, o'sha tilda ikkita tilda I can speak English. Yes, I can speak in English bo'lsin. Ingliz tilida gapira olaman bo'lsin. By the way guys, Instagramni bilasizlar, keyin Instagramda mana anaqa qilishni check qilishni unutmanglar. Storieslarda. Okay? I'll add it to my stories. Storiesimga qo'yaman ekan. Shuning uchun chiroyli gapirayotgan paytlarim orasimga olsanglar bo'ladi, videoga olsanglar bo'ladi. So, I can speak English. Любой narsani kam bilan aytsak bo'ladi. Mana qila olaman degan narsangizga siz bo'ladi, hozir sizga sal boshqacharoq o'rgataman. I can play the piano. Bu it's oddiy. I speak 3 languages. Men o'sha tilda gapira olaman. Xohlaysiz I can speak bilan oling. I can cook though. Yes. I can sleep 24 hours. 24 soat uxlay olaman. Siz bo'ladi. I can draw anime character. Animatsiyalarni chiza olaman. And qarang, I can say bo'ladi. I am good at bo'lsak bo'ladi. I am good at. Любой narsani yaxshi qila olasizmi? I am good at. Ing bilan qo'shib ketaman. Misol uchun, I am good at speaking deylik. Mana bu mana shu bilan aytaylik. Davay sizlarga so'rab bo'ladi. I am good at speaking. I am good at watching TV deylik. Watching TV. Bundan keyin keladigan fe'lga sразу ing qo'shib ketaverasiz. I am good at. Biron bir narsani qila olmasanglar, mana shunga umuman qobiliyatingiz yo'q. Misol uchun, men dokumentatsiyaga vashsha qobiliyatim yo'q. Men yomon ko'raman dokument ishlarini. O'shaning uchun bo'li harakat qilaman dokument narsalardan qochishga. Agarda men o'sha narsada yomon bo'ladigan bo'lsam, I am bad at deyman. I am bad at something. Misol uchun, I am bad at working with papers. I'm bad at working with papers. Qog'oz bilan ishlashga juda ham yomonman. Siz aytishingiz mumkin boshqa narsani. Ketdik. Hamma o'zini qila oladigan, qila olmaydigan narsalarni, qobiliyatlarini bitta menga aytib mana shu I'm bad at bilan olsangiz bo'ladi, yoki I can bilan olsangiz bo'laveradi. Doesn't matter. O'zingiz xohishingizga bog'liq. Xo'p. Ketdik. Men hozir nima qilaman? Ham yozamiz. Keyin buni ham practice qilaman. Ikkita gapirmagan boshqa odamlarga beramiz. Xo'p. Qobiliyatingizni. Ketdik. Qobiliyatingiz qanaqa? Davay ketdik. I'm bad at bilan gapirib ketursiz bo'ladi. Keyin men bitta 2-3 odam hozir practice qildiramiz yana davay. Davay ketdik. Be quick guys, be quick. I'm bad at washing dishes. Sucks. Yeah, I'm also. I'm really bad at washing. I'm good at improvising. Okay, yes. Rozumrod, you were my student or not? I can't remember your name. That's why. O'quvchi emasligingizni bilmayman to'g'risi universitetda. Because I just forgot the names. Yeah. I'm bad at remembering names. Odamlarning ismini yodlab qolishga men ozgina qaroman, yomonroqman. Okay, I can do everything from 3D animations to create programs in animation in my hobby. Zo'r yorqin. Yeah, mister. That's cool. Yes, ketdik. Hop, bu yoqdan so'rayman. Kimdan so'rang? I'm good at playing football. I'm bad at watching TV. Yes. Kimdan so'ray? Yana o'qitdilarim. Okay, playing volleyball. I'm bad at cooking. Something. Yes. Hop, kimdan so'ray? Mikrofon. So'ramagan odamlarimdan so'ray. Yes, others please. It's cooking sweets. Yes. Nilfarsan so'radim deb aytib so'ramaganlardan. Ketdik. Bitta mikrofon qo'ringlar, hamma tepaga chiqadi. Mikrofon yo'qsa tepaga chiqasizlar, siz ko'rmaysizlar menga. Kimdan so'ray? I'm good at running, siz bo'ladi, mister. I can play tennis. Yes. Hop, okay, ketdik mana Lolaxon. Hi, miss. To'xtang, yo'qman, sorry.
Hikmat bo'lishim kerak ekan. Hi miss, hello. Hello. Are you here? I'm good at reading. Okay? I'm good at reading. Anaqadan keyin gooditdan keyin сразу keladigan fe'lga ing qo'shib ketaveramiz. Gapirmadi hech kim. And next one. Hop, anaqali bor ekan. Ma'mur, do you want to speak? Yo'q, Lola gapirmadilar. Yutib qo'yamiz. Okay, jama bor ekan bizda. Hi, mister. Just a minute. Yes? Jama degan odam. You are audible. You have a microphone. Nimani yaxshi qilishingizni, nimani yaxshi qilolmasligingizni anaqada so'rayman. Просто gapirib so'rayman. Okay. I'm good at playing basketball, also football. I'm good at playing basketball, football, also reading books. Reading books. I am Yes. bad at watching TV, playing computer games. Also, how can I say? I don't know how you want. Also, I am bad at running. Running. Okay. What about speaking? Are you good at speaking? Speaking English? Yeah, I can speak English. I'm good at speaking English. I'm good at speaking English, yeah. Yeah, cool. Thank you so much. So, who's next? Keyingisi kim? Yes, bitta mikrofonga qo'yaylik, ko'tarilasizlar tepaga. Yes. Okay, Munya. Zo'r ismi bor ekan. Yes, Munya, you are audible now. Ketdik. Hi, hello. I'm a bookworm. Yes, it's right. It's true. I'm also a bookworm, you know. Hop. Yes. Serdichkali, yurakchanni qasd turgan ekansizda. Yes, you are audible. Boy yoquvdim sizga qolib ketibdi. Yes. Hi. Hello. Hello. Yeah. Just start. I can play the guitar. I can cook. Hello. I am bad at bilan bering menga. Osonroq bo'ladi. I am good at speaking. I am good at volleyball. I'm good at playing. No, I'm good at playing volleyball. I am good at playing volleyball. I am good at playing volleyball. Okay? Boshqatdan shuni. I am good at playing volleyball. I am bad at cook something. Yo'q, I am bad at cook bo'lmaydi. I am bad at cooking bo'ladi, okay? Okay. I am good at playing volleyball. I am good at cooking something. What else? I am good at reading the book. I am good at reading books. I'm good at reading that book. Yes, right? Yeah. I am. Esna chiqib qoldi. Okay, thank you so much. Yaxshi, zo'r. Hop, Fly Emirates. Boydan beri menga mikrofon bering deb aytdi. Yes. Hi, hello. Hi. Hozir yopib qo'yaman, bo'ling tezroq gapiring. Fly Emirates. Amor Fatih yozilgan ekan.
Okay. So that's all, I guess. Thank you so much. And we'll move on another thing. Endi qarang, mana shularni gapirib turib, mana tepada aytdik, and you need to talk about your special that you need to introduce yourself. Yes. Birinchi o'zingizni tanishtirganingizdan keyin, in the future I want to become a doctor, I want to be a teacher deganingizdan keyin siz bo'ladi ekan. And also I'm good at something, ketish xohlaydigan narsalaringiz, and I am bad at deb turib, keyin o'shani davomidan qilolmaydigan narsalaringiz siz bo'ladi. I'm good at, I'm bad at, bo'lishi zo'r anaqasi strukturasi. Endi anaqani aytaylik, something that funny which you can do. Jinicha anaqa nimalaringizdir bo'ladi-yu, crash deymiz biz shunaqa narsalarni. Misol uchun noodatiy narsalaringiz bo'ladi. Yes. Davayt qo'rqadigan narsalaringiz haqida gapiraylik. I'm afraid of, I can't, misol uchun qilolmaydigan bu ham. Misol uchun I can ride a bicycle. Yeah, honestly I can ride. Man haydashni bilmayman, haligacha bilmayman to'g'risi. I have a driving license, but I'm not, I can't drive a car, for example, yes? And that tepada ko'rib ketdinglar, boy, I'm afraid of deb ketdik, yes? Hop, just a minute. I am afraid of bilan desaylik. I'm afraid of what? Ketdik. So'chun nimadandir qo'rqadi. Davayt nimadan qo'rqishimiz bitta aytaylik. Mana bu chunki bu interesting yana bo'ladi. Additional details bo'ladi. Interesting narsalar haqida bo'ladi. Ketdik. I'm afraid of nima? So'chun I'm afraid of cats. I'm afraid of dogs. Yeah, I'm really afraid of dogs and cats. Men rostdan kuchuklar bilan mushuklardan juda ham qo'rqaman, yomon ko'raman, yoqtirmayman. Okay, I'm afraid of swimming. Yes. Yes, right. What else? Qolganlar. Yes. Hop. I'm afraid of cows. I'm afraid of bugs. Afraid of lizard. I'm afraid of snakes. Misol uchun siz buni I'm afraid of running. Yugurishdan qo'rqaman yoki I'm afraid of jumping. Men sakrashdan qo'rqaman siz bo'ladi. Yes, bundan keyin ham qo'shib ketamiz sferga. I'm afraid of plus verb ing qo'shilib ketaveradi. I'm afraid of snack. Okay, yes, right. I'm afraid of jumping. Yes, right. What else? I'm afraid of flying. Siz bo'ladi uchdan qo'rqaman desak bo'ladi. Yes. Okay. Endi hop, bizda I'm afraid of bilan aytdim-ku. Qarang, endi nima bor bizda? Shu yerda ключевой so'z. Lekin I am afraid to deydigan bo'lsak, nimadir qilishdan emas, nimadir qo'rqish bo'lmaydi bu yerda. Ya'ni biron bir ishni qila olmaslikdan, ya'ni jur'atingiz yetmasligidan aytayotganingizda naqsiz bo'ladi. Misol uchun, I'm afraid to learn English. I'm afraid to work hard. Men o'qishdan qattiq qo'rqaman, ya'ni qilishdan o'sha narsani. Biron bir narsani yoqtirmasangiz, I'm afraid of deysiz. Biron bir narsani qilishdan qo'rqadigan bo'lsangiz, I'm afraid to bilan olasiz, okay? Misol uchun, I'm afraid to go there. Men o'tga borishdan qo'rqaman, ya'ni borishga jur'at qila olmayman deydigan bo'lsak, I'm afraid to bilan olamiz, okay? Mana gapni qasam tegib qo'y. Mana shu bo'yicha ham bitta qilamiz. Mana ham zo'r struktura. Siz faqatgina I'm afraid of bo'ladigan bo'lsa, nimadandir qo'rqish bo'ladigan bo'lsa, I'm afraid to nimadir qilishdan qo'rqish. Misol uchun, I am afraid to go I'm afraid of to hospital deylik. Hospital. Men больницаga borishdan qo'rqaman deylik. Men real xohlamayman больницада borishdan qo'rqaman misol uchun. Nimadandir emas, nimadir ish qilishdan qo'rqish. I'm afraid to degani, okay? Yes, I'm afraid of. No, I'm afraid of to women. Afraid to knows. Of what tashiymiz bu yoqda. Nimadandir qo'rqsiz. I'm afraid of. This is nimadir qilishdan qo'rqadigansiz. I'm afraid to. This is okay?
I'm afraid to live with my husband. Really? I'm afraid to make mistake. Yes, right, it's true. I'm afraid to say my dad, I love you, dad. Yes. I'm afraid to go dentist. Yes. Right, true. What else? Yes, it's really because I'm divorced. That's why, yeah. This is sorry, I don't know about it. That's why. So sorry. Yeah, what else? Yeah, Nanama. Now, everything's okay. Don't judge others' life. I'm afraid of dog. I'm afraid of doing something. I'm afraid of my dream. Zor. Hope. I'm afraid of crash. Afraid of watching horror films. Yes, right. It's true. Yeah. Yes, guys. And now I hope you just understand how to talk about yourself. Yes. Manimcha o'zinglar haqida gapirishni mana mashqgacha normal o'rganib oldinglar. Nima gapirilish kerak, nima bo'ladi o'zi. Yeah? Okay, thank you so much. And hop bittadan tekshiraychi nima qilayotganinglarni yozayotganinglarni. I'm afraid to go outside at night. Yes, it's also true. I'm too. I'm afraid to taxi. Yeah. Thank you. Hop. I guess mavzu tushunarli bo'ldimi? Mavzu tushunarli bo'ldimi bugun? Introduction part. It's only introduction part, guys. You know? Bu shunchaki introduction partida qanaqa gapirish kerak odam o'zi haqida. Misol uchun o'zingiz haqingizda introduction partda bu juda ko'p to'liq mazax gapirsangiz bo'ladi. Birinchi bizda asosiy qism bo'ladi, uni gapirib olib, undan keyin additional thingsga, ya'ni additional detailsga o'zingiz xohlagan o'zingiz haqingizdagi nimani yaxshi qila olishingiz, qila olmasligingizni, nimadan qo'rqishingiz, nima qilishingiz, hamma narsangizni qo'shib gapirsangiz bo'laveradi. Bemalol. Yes. Okay. So hop. Men bugungi insightlarni bilmoqchiman. Bugungi darsdan qanaqa bo'ldi? Dars qanaqa bo'ldi? Dars qanaqa bo'ldi? Yes. Bitta aytvoringlar. Dars qanaqa bo'ldi? Nimalarni o'rgandinglar? Shuni aytvoringlar. Menga nimani o'rgandinglar? Bir soat o'tdi. Bir pas o'tib ketdi, bildinglar vaqt. Men uchun juda tez o'tdi vaqt. Xo'p, nimalarni o'rgandinglar? Can you just say what do you learn today? Okay, that we have enough time. The whole week we have lessons. Don't worry, mister. Butun hafta davomida darsimiz bo'ladi. Bugun bo'lmasa ertaga gapirasiz. What's the problem? Problemasi yo'q. As is speaking about the listening, join me next. I will try to write working. Okay. Yes, cool. Thank you. Hop. Yes, the lesson was excellent. Others? Men maqtab qo'ysanglar. Anaqam bor. But it's the ability also. Men maqtab qo'ysa yaxshiroq ishlayman, yaxshiroq harakat qilaman. But shunaqa motivatsiya. It's a motivation for me. Ya'ni qaysiman? Yo'q, unaqa hazillashyapman. Dars qanaqa bo'lgani, nimalar olganinglarni aytsanglar bo'ldi. Xo'p. Ertaga nimani o'tamiz? Sizlarga bugungi kun bo'yicha vocabulary va bugun o'tgan darsimizning PDFlarini qanday chorlab yuborib qo'yaman, xo'p? Xo'p. Ertaga nimani o'tamiz? What's the tomorrow's topic? What do you think? Xo'p, ertaga qaysi mavzuni o'tamiz? I hope you all enjoyed today's lesson, yes? Okay. Thank you so much, guys. Hope ertangi mavzumiz nima? Nimani o'tamiz? What do you think? Guys, I'll send you that our plan for a week. Sizlarga plan yuborgan, ko'rmadinglarmi? Plan ochib qaramadinglarmi? Yes, right. Others?
Okay. Yes, orasida dars yozilyapti. Tashlab beraman. Okay. Thank you so much, everyone.